Узбекистан, Кыргызстан, Каракалпакстан, Тажикстан бар ма, Түркменстан, осы СНГ-ның ішінде любой стример мен алып қоямын, түсіндіңдер ма? Өйтіп маған қаям жемей ақ қойыңдар маған, хорошо? Көттеріңді айырам бәрін, түсіндіңдер ма? Ikkinchi liniyani ko'tar, ko'tar, ikkinchi liniyani ko'tar, telefon qilaman, ko'tar, ko'tar. Menga qilyapsanmi? Ha, senga qilyapman, jiringlayapti, qara, vibratsiya qo'yib qo'ygan ekansan. Ha, Yaxshimisan? Yaxshi. Ana, Qozog'istonda ikkita kut kelin salom qilayotganimish, eshitdingmi? Mish-mishlar chinmi, rostmi? Kirchi, Sardor bilan Aziz efirda. Kelin salom qilayotganimish kutlar bilan. Yo, mana shuni ertalab gapiryapman, qaynam. Bu ikkita ko't kelin salom qiladi kechga deydi. Qaynam rost gapiribdi, voy Xudo. Yo, onaga, rostdanmi? Rostdan shunday qilyapti ekan. Ikkita ko't. Tez, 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 telefonni o'chir, tez, tez efirga kiraylik, qani, yo, onangizga ko'tli cho'qqizku bu. Aslam ya ya.